Abdulajonni darajasidagi filmni olish mumkin. Faqat rejissyor bilan ssenaristning ikkalasini yo'nalishi, istagi, orzusi bir bo'lish kerak. Rejissyor bilan ssenariy muallifini haq tilidagi gaplarni yaxshi bilganligi uchun ham. Maqsad nima bo'lgan? O'zbekiston mustaqil bo'larmikin yo boshqalarning qarori bilan, boshqalarning hukmi bilan, boshqalarning anaqasi bilan yashab shu ahvolda ketarmikin degan orqadagi javobni o'rniga ketmonni o'ylab chiqargan. Chunki ketmon bu simvolika bu. Uchar. Hozir butun O'zbekiston xalqimizni ketmoni uchyapti. Bu omad, bu baxt degani. Mana shu omad, baxt kelarmikin O'zbekistonga? Buni osmondan hech kim qurib berolmaydi. Buni xalqimni o'zi qurish kerak degan tak ma'no yotibdi Abdulajonda. Shuning uchun umr boqiy bo'ladi. Buni Abdulajonning ikkinchisi, uchinchisi ham chiqmaydi. Ikkinchisi chiqsa agar birinchisiga o'xshamaydi. Ikkinchisi buzib qo'yishi mumkin. Shuning uchun birinchisi yagona bo'lgani ma'qul. Haqiqatdan tanlab olaman chunki ssenariyni o'qib chiqaman. Oldingi o'tgan bosqich rollarimga takror bo'lsa agar o'ynamayman. Menga qimmatbaho pul ajratsa ham o'ynamayman chunki men o'sha bosqichni o'tib bo'lganman. Shuning uchun yangilik qidiraman men. Tomoshabinga, muxlislarga iloji boricha yangilik, yangi fikr uyg'otadigan rol o'ynamoq harakat qilaman shunga. Shuning uchun ham xalq har ko'rganda siz dadamga o'xshaysiz deydi. Siz amakimga o'xshaysiz deydi. Siz akamga o'xshaysiz deydi. Shuni o'zi men uchun o'sha rollarim uchun baho. Shuning uchun Xudoga shukr qilaman. Alloh menga juda go'zal taqdir bitgan. Xudoga shukr.